yemin çarasın topken, menge taş atken, gel canını atken, dert çeksem oltrap yanımda yatken, bu menin anam, bu menin anam, har bir istagimin çarasın topken, menge taş atken, gel canını atken, dert çeksem yanımda oltrap yatken. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Narpay skulisiga tashrif buyurganmiz, ya'ni ko'chaga. Bu yerda Zulfiya opamni 58 yoshlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda Rossiyadan turmush o'rtoqlari Qat akamlar, qizlari Dildor opam, Avstraliyadan shu yerdagi o'g'illari Farruh akam, qizlari Gulmira opam, kelinlari Sayyora opam va shirinlar shakarlar berilib, Farruhjon hamda Zara oila nomlaridan birga to'xtalamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadri baland xonadonlar barchangizga xayrli kun, barchangizga fayzli dargohda, fayzli xonadonda ko'rib turganimizda bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz, albatta men hurmatli iftorimda davramizga Zulfiya opamni chorlab qolamiz. Bitta guldiraz xatsaklardan beraylar. Assalomu alaykum, Zulfiya opa, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar bugun 18 yoshlarda qarshi olishdi. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon yaqinlar nomlaridan, joni jigardan, tansinlar qolgansa Rossiya davlatidan o'g'lingiz, turmush o'rtog'ingiz, albatta faqat akam nomlaridan, qolgansa qizingiz Avstraliyadan, Dildor opa nomlaridan, shu yerdagi yelib yugurib xizmatingizda bo'lib yurgan farzandlaringiz Farruh akam, Gulmira opa, kelinlingiz Sayyora opamni, albatta shirinda shakar nabiralaringiz Farruhjonlar, Zara oila nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmizki, nimagaki Zulfiya ona ancha bo'ldiki farzandlaringiz murojaat qildiki, yaqinda xonadonimizga kelsangiz katta shodiyona, katta bayram. Oilamizning farishtasi, sinishtasi, bizning mehribonimiz, ham jannat makonimiz, oyoqlar ostida jannat bo'lgan albatta onajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Xohladikki, onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz. Biz uchun yilib yugurgan, biz uchun turlarni bedor o'tkazgan, avvalambor bizlarni dunyoga keltirgan, voyaga yetkazgan, bizga yurishni o'rgatgan, bizga gapirishni o'rgatgan onajonimizni tug'ilgan kunlari 58 yoshlardan qarshi olmoqdalar. Xohladikki, onajonimizga chiroyli sovg'alarni keltiring, nimagaki bizlarni onamiz dunyodagi eng chiroyli ayol. Agar uyimizda bir kun bo'lmasalar, hammamiz onamizni izlab qolamiz. Fayzi kelsa, katta hovlida bir duogo'y inson bo'lmasa, kim ko'tarar otam ko'nglini bir kun uyda onam bo'lmasa, mayus tortib qolar ko'zlar ham, hech tatimas shirin so'zlar ham, bir shada silliq yuzlar ham bir kun uyda onam bo'lmasa, bir ovqat ham tayyib bo'lmaydi, hech ukamni ko'ngli to'lmaydi, qiz bolada singlim yig'laydi bir kun uyda onam bo'lmasa, kulib yurgan ko'zim kulmaydi, hatto ishga qo'lim bormaydi, hovlidagi gullar yig'laydi bir kun uyda ona bo'lmasa. Hammasi sizda borligingiz ona, hammasi sizda duoingiz ona, baxtimga omon bo'ling pastda bo'lmang ona. Thank you.
yapa bir-birdan chiroyli guldastalar sizga muborak bo'lsa. Mana shu gullar kabi siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Albatta yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum marmasin. Hozir men kirishda oldin opamlar bilan gaplashsam, opalar men nima deb qo'yitsam, birinchi galda xonadonimizga tashrif buyursangiz, tanishib qarishni ko'rasiz. U bizning onajonimiz, mehribonimiz. Biz uchun duo qo'yamiz, oilamizning boshi. Otajonim olislarda bo'lishlarga qaramasdan ham otajonimiz, ham onajonimiz. Biz juda yaxshi ko'rishimiz albatta yetkizib qo'ysangizda. Hozir men kelinizga gaplashsam, qaynonangizga nima deb qo'yitsam, aslida qaynonam, lekin onamday. Bizlarni duo qo'yamiz, bizlarni mehribonimiz, oilamizning farishtasi. Biror vaqtdagi, mana shuncha yillar o'tdiki, biror marta yomon gap so'zlar gapirmadilar. Bilmaganimizni o'rgatdilar, faqat yaxshilik yo'lida. Xohladik albatta bizlarni qaynonamiz, onajonimiz uzoq umr ko'rsinlar, sog'lom salomat bo'lsinlar va aynan siz uchun yana bir maxsus sovg'amiz bor, ya'ni davramizga samandarjonni chorlab qolamiz. Aynan siz uchun tashrif buyurgan albatta samandarjondan chiroyli jonli tarzdagi qo'shiqlarni kutib qolamiz. Marhamat, simini tamomiy yo'llab qo'ysangiz, albatta chiroyli qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz. Marhamat, gapdagi rahmat samandarga, bitta ko'taramiz qarsaklar bilan birgalikda. Shamshiroqchilarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, nimadir kamdarishtirobli, aynan siz uchun chiroyli taomlarimiz bor, keling mana shamshiroqchilarga qo'yib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilamiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shu damlarga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadigan bo'lsin. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlantiramiz. Marhamat. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Zulfiya opa, keling men birinchi galda hurmat va ehtiromli mikrofonni shaxsan sizga bersam. Mana olisdagi mehribon qizingizga, Dildora opamga, albatta turmush o'rtog'ingiz Furqat akamga, shu yerdagi barcha farzandlarga, sizni xursand qilishga o'rgangan farzandlaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklarni sizdan kutib qolamiz. Marhamat.
Dadajonsiz katta rahmat sizga shunday surprizlar uyushtirganlaringiz uchun sog' omon bo'lingizlar bolalarimni baxtiga yurtimizni baxtiga qizim Dildorani ham seni juda ham yaxshi ko'raman bolajonim qizing bilan shunday sevinib kutyapman shunday surprizlar uyushtirganingiz senga ham uzoq umr baxt saodat tilayman nimaki niyatlar bo'lsa niyatlarga yetsin kelinim qizim manshi jiyanlarim Sarvinoz Sadoqat Yulduz Bilikyor mana xolalarim Safoatla hammalaringizga sizlarga ham kattadan katta rahmat devorachalarim ham katta bo'lsin sizlardan shunday minnatdorman nima desam gapirishga ilojim hammadan xursandman ilohim hamma niyatiga yetsin Şimdi yaş günler yana buluyor sen. Rahmet olsun. Rahmet olsun. Rahmet olsun. Rahmet olsun. Oturunlar, iyi gitler. Merhaba. Aycan, ilonu yüzge kireyim. Keyingi yil nasib bo'lsa xudo xohlasa bo'lib qaysi safarlarga borish nasibini o'zaylasin. Iloyim hoji ona bo'lib bizlarni, nevaralaringizni, butun qarindosh urug'larimizni oldida hamisha yuzingiz yorug' bo'lib ularni baxtiga, bizlarni baxtimizga sog'-omon bo'lib yuring. Iloyim mana shunday hamisha eng yomon kunlarimiz ham mana shunday tantana yaxshi nimalarda o'tsin. Va mana hozir birdan mavlud sharif oylarida ham mavlud o'qityapmiz, ham tavallud kunimizni ham nishonlayapmiz, nima qilyapmiz. Iloyim Allohim umringizni ziyoda qilsin, bizlarni baxtimizga hamisha sog'-omon bo'ling, ayajon. Ayajonim sizni eng yaxshi ko'rgan. Mana bilmagan yerlarim. Va ayajon bilib-bilmay qilgan xatolarimiz uchun sizni ranjitgan bo'lsak, ming bor uzr so'raymiz. Alloh bularni baribir duo qiladi. Kechiring Onajon sizni, onajondan chiqqan ishlar. Duo qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bugun Xudojonim Zulfiya oyida tug'ilgan kunlari ekan. Iloyim yuzlarga kirsin. Yuzlarga kirib mana shu kelin, qiz, nevara, o'g'illarni boshida aziz maslahatchi bo'lib yursin iloyimgina. Mana bugun mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning tug'ilgan kunlariga sizni tug'ilgan kuningiz to'g'ri kelibdi. Shuni butun hamma xislatlari sizga o'tgan bo'lsin. O'zi ko'p xislatlari sizda bor. Ola janobliklari, mahilliklari, juda-juda ko'p xislatlari sizda bor. Qolganlari ham sizga o'tsin, shu bugundan boshlab. Bolalar boshida sog'ing hazil bo. Iloyim, mana shunday tug'ilgan kunlarni yana ko'plab-ko'plab ko'ring. Uzoqdagi qizingiz ham sog'-salomatgina kelsin. Farishlarda ishlariga omad yor bo'lsin. Mana shu bizlarni hammamizni quvontirib kelgan mana shu yigitchalar, hammasi bizlardan ham ulug'-ulug' yoshlarga kirib hammamizni xursand qilib yuribdi. Mundan keyin ham hamma bandalarni Iloyim sog'liklariga tilaklar tilab mana shunday xizmatlardan charchamanglar bolajonlarim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shunday tinch O'zbekistonimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunday zamonda yashayotganimizga Xudojonim o'zi yo'l ochib berganiga shukronalar aytamiz. Qayta-qayta minglab-minglab behisob shukrlar bo'lsin. Umr jonginangizga Xudo barakotlar ato qilsin. Bolalarni boshida hamisha sog'ing, hech qachon dard nimaligini ko'rmang. Yuzginangiz yorug' bo'lsin, boshginangiz sarbaland bo'lsin. Mana yana Gulmerajonni hajga degan so'zlariga qo'shilaman. Nasib bo'lsa mana shunday haj ziyoratlarini sizga bizga ham nasib qilsin. Nasib bo'lsa borib payg'ambarimizning ravzalariga bosh urib, tavob qilib borib kelishda bizlarga ham Xudojonimizni o'zi nasib ro'zi aylasin. Ilohim. Hammalaringizga Xudojonimizdan mustahkam sog'lik, salomatlik ato etsin. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat endi shunday chiroyli bayram odamlar. Agar mayl etsangiz, qatishib olmasangiz, chiroyli sho'x tanlovlar bilan davom etadigan albatta barcha-barchani davlat markaziga chiroyli raqslarga taklif etib qolamiz. Qolganingiz rahmat. Dayir jo'shuyo, muxtar o'zbekiyo. Yeah.
Rahmat bachaga.